Bo'ldi, judayam charchab ketdim to'g'risini aytsam, kompyuter o'ynayverib. Unda kompyuterni o'chirib qo'y va pulini to'lab ketaver. Albatta shunaqa qilaman, o'chirdim kompyuterni. Tak, sizga pulini to'lashim kerak. Qancha bo'ldi? 3 dollar beraver bo'ladi. Hozir 3 dollarlik bo'lgandan keyin 3 dollar bersam ham bo'ladi-da. Tak, mana 3 dollaringiz. Bo'ldi, kep tur, bratishka. Mayli, lekin juda ham chanqadim bu yerda. Qanaqadir ichimliklar bo'lganda zo'r bo'lardi, lekin ichimliklar yo'q. Hayronman, qayerdandir ichimlik olishim kerak. Bizda do'kon bor edi, adashmasam qayerdadir. O'sha do'konda ichimliklar bo'lishi kerak, lekin u do'kon qayerda edi adashmasam? Mana bu yerdamidi ekan? Yo'q, qayerda ichimlik mana do'kon bu yerda ekan. Shu yerda menimcha aniq ichimliklar bor. Agar ichimlik bratan menga qarayapti borganimdan sirazi. Tak, bu yerda tak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldim. Sen miyang joyiga ham tush. Oy, yegilikni ustiga chiqib olgan. Qaramaysizmi, brat? Gapirdim, baribir gapimni bajarmayapti, aytganimni qilmayapti. Ko'rmayapsanmi? Chiq desam chiqmaydi do'kondan. Bunaqalar yomon bezbut bo'lib ketgan. Do'koningizda ichimliklar bormi? Yo'q, lekin hali ichimlik olib kelishga ulgurmagandim. Obbo, chatoq-ku. Bu yerda shuncha narsa bor. Nahotki ichimlik olib kelmagansiz? Ichimlik olib kelishga to'g'risini aytsam, pul yo'q. Pulim yetarlicha bo'lganda olib kelardim. Yomon, juda ham yomon. Nahotki qishlog'imizda ichimlik bo'lmasa, bu yerda ham yo'q. Mayli, men to'xtang, bir ikkita narsa olib ketishim kerak. Ichimlik joyi tarvuz yeb tursam ham bo'ladi. 1 2 3 4 5 ta. 5 ta tarvuz oldim. 5 ta tarvuz narxi qancha bo'ladi? 2 dollar. 2 dollar. Tak, 1 2. Juda ham narxlar menimcha normal arzon bo'lsa kerak. Bilmadim, endi aniq bilish qiyinroq. To'g'ri aytasiz. To'xtang, men sizga 2 dollarni qo'lingizga yetkazib tashlamadim-ku. O'shaning uchun to'xtang. Tak, mana endi oling. Bo'ldi, ketaver bir ishga. Mayli. Lekin mana jetelda nima qilmoqchisiz? Menimcha o'zimga shogird qilib olaman, bu ketishda. To'g'ri qilasiz, shogird qo'ying, chunki bu chiqadiganga o'xshamayapti. Uni qara. Voy dod. Derazani yopib qo'yaylik. Sen tentay bo'lib qolmaganmisan? Voy, вообще g'alati-ku. Mayli. Ichimlik qayerdan topsam bo'ladi? Polizdagi suvlarni ham ichib bo'lmaydi, вообще rasvo. Qudug'imizdagi suvlarni ham ichib bo'lmaydi, chunki juda ham rasvo suvlar. Merga aytib ko'rish kerak, qanaqadir tashkiliy ish qilishsa zo'r bo'lardi. Assalomu alaykum janob mer. Va alaykum. Nima, uyda eshiging yo'qmi? Shuni shunchaki yopib qo'y desangiz bo'ladi-ku. O'zingda bilib yopmagandan keyin shunaqa deyman-da. Mayli. Короче, janob mer, shu bugun juda ham charchadim va ichimlik izlab do'konga borgandim. Do'konda ichimlik yo'q ekan. Shunga bitta ideya bor. Qanaqa ideya? Qanaqadir ichimlik sotadigan joy qursam-mikan? To'g'ri fikr. Lekin qayerdan olasan? Shuni sizdan so'ramoqchi edim-da. Unda men senga aytaman. Mebel sotadigan bor, bitta odam mebel sotadi, qishloq chekkarog'ida. O'shanga aytsang olib keltirib beradi. To'g'ri aytasiz. Davayte men bor o'sha bratanga aytay, olib keltirib beradi. Tak, qayerda yashardi u bratan? Mana shu yerda, turibdi, ko'ryapsizlarmi? Mana shu bratanga aytsam olib keltirib beradi. Assalomu alaykum janob. Va alaykum assalom. Keling, nima xizmat? Короче, menga ichimlik chiqaradigan apparat kerak, ikkita ikki xilidan. Bo'ldi, es qilamiz, pulni to'lasangiz bo'ldi. Pulni to'layman. Ikkita ikki xilidan narxini bilsak bo'ladimi? Narxlar har xil. Agar sizga zo'r kerak bo'lsa, ikkitasi 48 ta dollarni 4800 dollar bo'ladi. Tushunarli. Bo'ldi, gap yo'q, bratan. Hozir 4800 dollar sizga beraman. 1 2 3 4 5 6 7 8 mana sizga 4800 dollar. Bo'ldi, kechroq kelsang olib keltirib qo'yaman. Mayli, men bor o'zimning ishlarimni ko'raman ungacha. Yaxshi, qishlog'imizda o'sha kompyuter xonani oldiga bittasini qo'yib qo'yaman, bittasini mana do'konga qo'yib qo'yaman. Do'konchi meni joyimdan savdo qilib turadi. Tak, hozir u yetib kelguncha men polizimdagi ishlarimni qilib turaman. Menimcha keyin yaxshi bo'ladi hammasi. Tak, okey, bu narsalarni bu yerga qo'yib qo'yamiz. Hozircha yegim kelmayapti. Tarvuzni muzlatgichga solib qo'yaman. Muzlatgichimda non hamda olma bor. Aytgancha, sizlarga bitta savolim bor, kommentariy yozinglar. Mana shu joyga nima qilsam bo'ladi? Bo'sh joy turibdi. Prosta hech narsa qilayotganim yo'q. O'shanga nima qilsam bo'ladi? Kommentariy yozinglar. Tak.
polizimda ishlamoqchi edim. Qayoqqa qarab ketyapman, o'zim ham miyam joyida emas hozir, nima qilayotganimni ham bilayotganim yo'q. O'shaning uchun asta-asta polizdagi narsalarni yig'ishtirib olish kerak. Sabzilarni, bu yerda esa bug'doylar ekilgan. Xo'sh, sizlarda ob-havo qanday? Kommentariy yozib qoldiringlar. Hozir bizda yomg'ir yog'yapti. Yomg'irning ovozi eshitilyaptimi yo'qmi bilmayman. Mikrofon uzoqda, shuning uchun eshitilmayotgandir, lekin Minecraftda yomg'ir yoqmayapti. Osmonda quyosh turibdi. Bilmadim, balki qachonlardir yomg'ir ham yog'ib qolar. Yomg'ir yog'sa juda ham yaxshi bo'ladi, chunki hosilimga juda ham foydasi katta bo'lardi. Tak musordi ko'chaga uloqtiramiz va qaytarib ekib chiqamiz. Bu yerga kartoshkalarni ekamiz, yonidan esa sabzilarni ekamiz. Xo'sh, bu yerdan yana bir qavat sabzilarni ekamiz. Bu yerdan bug'doy ekamiz. Okey, bug'doy, yana bu yerdan bug'doy yana bir qator ekamiz va kartoshkalarni yana bir qator ekamiz. Chotki bo'ldi. Endi bu narsalarni uyimga kirib joylashtirib qo'yishim kerak va ana brat yoniga borishim kerak va men bu yerda qilgan narsalar kelganmi yo'qmi bilib kelishim kerak. Voy, telefonni qo'yib yuboribman. Tak, buni bu yerga olamiz. Kompyuter xonaga joylashtirsam nima bo'ladi bilasizlarmi? Bu yerda $10 qolibdi, to'xtalib. Mana bu pulimni ham shu joyga o'tkazib qo'ysam $18. Kiyim-kechagim yo'q hozircha. Tak, do'konga olib borib qo'yaman, savdo zo'r bo'ladi. Bittasini kompyuter xonaga qo'yaman, bu yerda ham savdo zo'r bo'ladi. Tak, hozir borib mebelchi bratdan olib kelaman. Mebelchi bratning uyi mana bu tomonda edi. Qishloqni yaxshi o'rganib qoldim, bilasizlar, o'tgan galgi qismda, qaysi qismda bu qishloqqa yangi ko'chib kelgandim. Brat, mana buyurtmalarim keldimi? Albatta kelgan. Marhamat, olishingiz mumkin yonimdagi qutidan. Tak, bo'ldi brat, rahmat Addushi. Arzimaydi, yana nimadir kerak bo'lsa kelaverasiz. Albatta kelaman. Tak, mana bu bratlar va bu qishloqda g'alati odamlar yashar ekan, lekin qo'yib qoldim. Mayli. Tak, bu merdu uyida aytgancha bu. Merdu uyiga qo'ysammi, kana mer ichib tugatib o'tiradi. Tak, bittasini kompyuter xonaga qo'yamiz. Tak, kompyuter xonaga. Assalomu alaykum brat. Va alaykum assalom dedingiz, menimcha. Va alaykum assalom. Короче, bitta sizga nima desam ekan, taklifim bor. Qanaqa? Короче, ichimlik, qayergadir ichimlik sotish uchun apparat o'rnatmoqchiman, ruxsat bersangiz agar. Mayli, o'rnataver. Faqat pulini yarmini menga bersan, ya'ni foydani yarmini. Bo'ldi brat, как раз shunaqa ideya kerak edi. Tak, mana shuni o'rnatib ketaman. Buni odamlar quyib oladi o'z xohlaganidan, tushundingizmi? Bo'ldi. Bitta quyib olish $1 dan sotaverasiz, xo'pmi? Gap yo'q. Foyda 50 ga. Albatta bratan. Bo'pti, короче, keyinroq kelaman. Kompyuter o'ynab ketaman keyinroq. Tak, endi bunisini do'konga o'rnatishimiz kerak. Tak, do'konchi bratning uyi qayerda? Yo'q, uyi qayerda edi? Uyda nima qilsak bor? Do'konchi bratning do'koni qayerda edi deyishim kerak. Do'kon qayerda qoldi? Bu qishloqdan namuncha atashib qolyapman. Mana bu yerda ekan do'kon. Do'konni ichiga o'rnatishim kerak. Qishlog'imiz juda ham, ya'ni bu qishloq juda ham katta. Bu qishloqqa yangi ko'chib kelganman. Sen tushibsan-ku? Va mana chiq, do'kondan chiqib ket. Tegma, shogird qilib oldim. Shogird qildingizmi? Fartuqlarni qara, taqib olganni. Dahshat yarashibdi, lekin fartuqlari bor, rostdan ham cho'tki bo'pti. Bilaman, lekin aytganimni qilmasa dabdalasini chiqaraman. Eshitdingmi? Ha, eshitdim. Bo'ldi, aytganini qil, tushundingmi? Brat, asabi chatoq o'ldirib qo'yishi mumkin seni, tushundingmi? Ha, tushundim. Короче, hozir mana bunaqa apparat olib keldim, bratan, sizga bitta ish bor. Mana shundan kolalarni sotaverasiz. Foydani 50 qilamiz. Bo'ldi, gap yo'q. O'zi как раз mana shunaqa narsani ola olmayotgandim o'zimning pulimga. Sen olib berganing uchun men sotaman, foyda 50 kelishdik. Davay, brat. Hozir короче yaxshilab savdolarni qilavering, men uyimda bo'laman. Agar nimadir kamchilik bo'lsa, telefon qilasiz. Xo'p. Tak. Telefonim kelyaptimi? Allo, eshitaman. Jo'xa, meni yonimga bir kel. Xo'p janob, men hozir boraman. Mer chaqiryapti. Bilmayman nimaga chaqirayotganini, lekin chaqiryapti. Merduy qayerda edi? Mana shumidi merduy? Yo'q, bu merduy emas. Merduy mana bunisi edi. Tak. Ha janob, mer chaqirdingiz. Sen ichimlik apparat olib keldingmi? Albatta olib kelib, bittasini do'konga, bittasini kompyuter xonaga joylashtirdim. Juda ham zo'r chiqibsan, faqat bitta shart bor, ya'ni soliq to'lashing kerak. Shunga ham soliq to'laymi? Iloji yo'q, senga qulaylik yaratamiz, mayli. Men har kuni 2 tadan ichimlik ichaman, har bir apparatingda bittadan. Короче, kuniga 2 tadan ichimligingni ichsang, sen soliqdan ozod bo'lasan. Mayli, farqi yo'q. Shunaqa qilsangiz ham bo'ladi. Unda borib sotuvchilarga aytib qo'y, men kelsa 2 tadan berasanlar deb ayt.
Ha, xo'p, lekin mana u kim edi? Bu ukam har kuni kiyib yuradi, bilasan-ku. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Mayli, hozir borib aytib qo'yaman hamma sotuvchilarga. Уже kech tushdimi? Mayli, kech tushibdi. Tay, mana bratanga derazasidan aytay. Voy bratan, mer kelsa ichimlik berib yuboring tekinga kuniga bittadan. Xo'p, berib yuboraman. Mayli, mayli bratan. Kompyuterxona egasiga ham buni aytishim kerak. Kompyuterxona qayerda edi? O'zi uyim qayerda edi? Uyimni yo'qotib qo'ysam, ha, mana kompyuterxonaning oldida uyim. Uyimni oldida esa kompyuterxona. Bratan, mer kelsa kuniga bittadan ichimlik berasiz, tushundingizmi? Mayli, mayli, berib yuboraman. Bo'pti, bo'pti. Sog' bo'ling. Qaror, endi kech bo'ldi, uxlab olmasam bo'lmaydi. Ay. Ha, stop, menga qara. Men uyimga to'xta desan, to'xta. Men uyimga senga nima bor? To'xta. Uyimga balo bormi? Uyimga o'zidan o'zi kirib keladi. Voy, jinni bo'lganmi bular? Hayronman. Yaxshi uxlay qolay, asabimni buzib o'tirgandan ko'ra.